Hammaga salom, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi mavzumuz qahramoni iste'dodli yosh xonanda o'zbekistonlik ajoyib aktrisa Shahlo Ahmedova. Shahlo Ahmedovaning tarjimai holi uning ijodiy yutuqlaridan tashqari 2018-yilda jiddiy muvaffaqiyatsizlik bilan to'ldirildi. Unga o'z vatanida noaniq muddatga jamoat musiqa faoliyati bilan shug'ullanish taqiqlandi. Muxlislar Shahlo necha yoshda ekanligi bilan qiziqishadi. U 1994-yil 18-iyulda O'zbekistonning janubida Surxondaryo viloyatida tug'ilgan. Ya'ni 2019-yilning yozida qiz 25 yoshga to'ladi. Uning katta opasi Lola Ahmedova, muvaffaqiyatli qo'shiqchi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistdir. 2013-yil uning hayotidagi haqiqatdan ham hal qiluvchi yil bo'ldi. O'sha paytda u O'zbekiston davlat konservatoriyasi qoshida musiqa litseyini bitirgan va mahalliy zo'r-zo'r star tanlovida ishtirok etgan. U g'olib bo'lmadi, lekin u 2-o'rinni egalladi, mamlakatda taniqli bo'ldi va musiqa karyerasini boshladi. Yana bir muhim yutug'i uning Ovoz Qozog'iston milliy vokal tanlovida ishtirok etganidir. 2017-yilda Ahmedova Nadejda Babkina kursi uchun ko'ngilochar mutaxassisligi bo'yicha GTSga o'qishga kirdi va ikki mamlakatda yashay boshladi. Musiqa faoliyat bilan bir qatorda qiz o'z-o'zini o'qitish va Qur'onni o'rganish bilan ham shug'ullanadi, chunki u islomni tan oladi. 2018-yilning kuzida yozgi yomg'ir klipi mentalitetga nomuvofiqligi sababli O'zbekiston milliy televideniyasida namoyish etilishini taqiqladi. 13-noyabr kuni O'zbekkonsert musiqa litsenziyasini noma'lum muddatga to'xtatib qo'ydi. 2018-yil may oyida internetda Shahloning o'zbekistonlik bokschi Shahram G'iyosov bilan qo'shma surati paydo bo'ldi. Muxlislar va ommaviy axborot vositalari ular o'rtasida roman bor deya boshlashdi, ammo keyinchalik Shahlo bu ma'lumotni rad etdi. Ayni paytda u yolg'iz va butun vaqtini universitetda o'qishga va ijodga bag'ishlaydi. Ahmedova yosh qiz bo'lib, kutilmagan holda juda ochiqchasiga video filmni taqdim etganlikda ayblangan. O'zbek konserti a'zolarining so'zlariga ko'ra, video sharqona urf-odatlar uchun nomaqbul bo'lgan va juda seksualni xarakterga egadir. Qo'shiqchi nima bo'lganidan hayratda qoladi, lekin karyerasini va shaxsiy o'sishini davom ettiradi. Axir u o'zini o'zi ta'minlash baxtli shaxsiy hayotning asosiy tarkibiy qismi deb biladi. Shahloning mashhur qo'shiqlari: Kerakmas 2015, Yodimda o'zim 2015, Ko'nglim senda 2016, Qani 2017, Indama 2018, Yozgi yomg'ir 2018. 2019-yil fevral oyida YouTube kanalida qo'shiqchi Dona Dona deb nomlangan yangi klipini e'lon qildi. Bir oy ichida video 300 ming marta ko'rildi. 2017-yil iyun oyidan boshlab O'zbekistonda bepul ijodiy faoliyat taqiqlangan. Har yili sahnaga va videoga litsenziya berish uchun barcha rassomlar O'zbekkonsert badiiy kengashi a'zolari tomonidan litsenziyaga ega. 2018-yil 8-noyabr kuni YouTube'da Yozgi yomg'ir klipining premyerasi bo'lib o'tdi. O'sha kuni Shahlo Ahmedova o'zining Instagram'dagi shaxsiy sahifasida muxlislaridan uzoq kutilgan videoni tomosha qilish va baho berishni so'rab, quvonchli xabarni joylashtirdi. Ammo 13-noyabr kuni u vatanida musiqa faoliyatini davom ettirish litsenziyasidan mahrum bo'ldi. Klipni O'zbekiston televideniyasida namoyish qilishga ruxsat berilmagan, ammo uni xonandaning YouTube kanalida ko'rish mumkin. Ayni paytda uni 500 ming martadan ko'proq tomosha qilishgan. Bundan tashqari, Yozgi yomg'ir Rossiyaning ba'zi kanallarida efirga uzatiladi. O'zbekkonsert kengashi a'zolari videoda yosh qiz uchun qabul qilinmaydigan juda aniq harakatlar mavjud deb hisoblashgan. Klipda yigit va qiz o'rtasida munosabatlar, quchoqlash va teginish aks etadi. Ammo sevgi sahnalari va samimiy o'pishlar yo'q. Ushbu taqiq qancha vaqtgacha qo'llanilishi hozircha noma'lumdir. Bizning maqolamiz qahramoni bo'lib o'tgan voqealardan umidsizlikka tushmaydi, aksincha ijodiy faoliyat bilan shug'ullanadi. Qo'shiqlar yozadi va ijtimoiy tarmoqlarda shaxsiy sahifalarida kliplarini taqdim etadi. Mana shu bilan bugungi video rolikimiz ham tugadi. Aziz tomoshabinlar, like bosing, kanalga obuna bo'lishni unutmang va o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring.